kurs açıkçası dengeleme doğru yana bittim söz kuramız. Bu kurs açıkçası dengelemelerini biz gruplaş usulü yordam ede. Kupa tuğçilere ajratış orkali hamışlaşmamız mümkün bulur ki. Mana bizge özü grupla berilgen deyişimiz mümkün. Yani mana bu boştaki ikkalası ve ahirgi ikkalasını alohida gruplap olamız. Men bu alohida gruplaganimizden so'ng kupa tuğçilere ajratışımız mümkün. Yani qasdan tashqariga chiqarishimiz mümkün bo'lgan ifodalarni chiqarib olamiz. Bu ikkalasidan ko'rinib turibdi x kvadratni qasdan tashqari chiqarsak bo'ladi. X kvadratni qasdan tashqari chiqaradigan bo'lsak, birinchisida 2 ning x ni qoladi. Ikkinchisida esa nima qoladi? Minus 2 qoladi. Yana takrorlab o'taman. Qasdan tashqariga chiqarish degani mana shu ko'paytuvchilarni qasdan tashqariga chiqarayotgan ifodaga bo'lish degani. Ya'ni 2 ning x-ni ko'paytirgan x kvadratga x kvadratni bo'lsak, x kvadratlar qisqarib ketib 2 ning x-ni qoladi. Demak, 2 x kvadratni x kvadratga bo'lsak, x kvadratlar qisqarib ketib mana minus 2 qolyapti. Ya'ni qasdan tashqariga chiqarayotgan ifodamizni bu ko'paytuvchilarni har biriga bo'lib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Ana endi keyingi guruhlangan ifodalarga qaraylik. Bu yerda 2 ayrilgan 2 ning minus x-ni, bu yerda 2 ning x-ni ayrilgan 2. Mana shunday holatlarda, ya'ni faqatgina ishorasi bilan farq qiladigan holatlarda biz minusni qasdan tashqari chiqaramiz. Aniqrog'i minus 1 ni qasdan tashqari chiqaramiz. Faqatgina shu 1 ni yozmay ketamiz. Minus qasdan tashqariga chiqarganimizda mana shu ishoralar shunchaki qarama-qarshisiga o'zgarib qoladi. Nima uchun qarama-qarshisiga o'zgaryapti desangiz, demak minus 1 ni qasdan tashqariga chiqarish degani mana shu har bir ifodani minus 1 ga bo'lish degani. 2 ni minus 1 ga bo'ladigan bo'lsak minus 2, minus 2 ni x-ni minus 1 ga bo'ladigan bo'lsak 2 ni x-ni plusdan bo'lib qoladi. Mana shunday ko'rinishga kelib qoldi. Demak, ko'rsatkichni tenglamamiz. Ana e'tibor bersangiz, mana bu ikkalasi nima bo'ldi? Bir xil bo'lib qoldi. Ana endi shuni demak, ifodani qasdan tashqari chiqarishimiz mumkin bo'lar ekan. 2 ning x-ni ayirib 2 ni qasdan tashqari chiqaradigan bo'lsak, birinchisida x kvadrat qoladi, ikkinchisida esa mana bu yerda minus 1 qoladi. Barobar teng 0 bo'ldi. Ana endi ko'paytuvchilar, demak, har bir ko'paytuvchi, demak, tenglamamiz ko'paytuvchilardan iborat bo'lib va 0 ga teng bo'ladigan bo'lsa, oxirgi natija har bir ko'paytuvchini 0 ga tenglashtirib ishlaymiz. Ya'ni 2 ning x-ni ayirgan 2 ni ham 0 ga tenglashtirib ishlaymiz, x kvadrat ayirgan 1 ni ham 0 ga tenglashtirib ishlaymiz. Buni 2 ning x-ni barobar 2 deb yozib olishimiz mumkin. 2 esa 2 ning birinchisiga teng. Bundan x barobar 1 kelib chiqadi. Buni esa x ayirgan 1 x qo'shilgan 1 deb yozib olishimiz mumkin. Barobar 0, bundan x teng 1, va bundan esa x teng minus 1, demak 0 lar ildizlari kelib chiqadi. Ya'ni har birini 0 ga tenglashtirganimiz. Ko'rinib turibdi, ikkita umumiy ildiz chiqdi. Demak, buni xulosa qilish mumkin. Faqatgina bittasini olib, ikkita yechimga ega deb aytamiz. Bu yerda hozir 3 ta yechim chiqmadi, sababi 1 bo'lgan ikkita umumiy ildiz kelib chiqib qoldi ikkala mana bu holatlarda ham. Ya'ni bu ildizimiz bu tenglama uchun ham, bu tenglama uchun ham bitta ildiz bo'lib qolgani uchun bittasini olamiz. Demak, bu tenglamamiz ikkita yechimga ega ekan. 1 va minus 1 degan yechimlarga.